chaqiruviliklarni ham tashlanglar. Chunki bugun faoliyatimiz va yaxshi ibratli narsalarimiz ijtimoiy tarmoqlarda bekorga ketmayapti. Sababi hech bo'lmasa bo'g'ilganlar, ezilganlar, siqilganlar axir bizdan kuch olsa, ajr sizga baland-ku. Qarang, darsga shunday kirdingiz. Shunday kirsangiz, mana hozir siz o'ylayapman deyapsa, o'quvchi ham sizni o'ylaydi. Yerga tekkanmikin? Qayerdan kelyapti? Hali ustoz nimaga yo'qolib qoldiki? degan savollar tug'iladi. Hozir sizga shuncha imkoniyat beraman. Bu 7 daqiqadan oshmasligi kerak. Kim vaqtga qarab qo'yadi? Vaqtga. Reglament 7 daqiqadan oshmaydi. Metodika bilan metodikaning orasi 7 daqiqadan oshmasligi shart. Kim qaradi? Qaradingizmi? Va qarang, boshladi degan komanda berishim bilan men, oilam, o'zim, kasbim haqida savollar berishingiz mumkin. Savollar qaytarilib qolsa, kerakmi? Siz eshitmadingizmi? Hozir o'shangiz savol berdi demaymiz. Bu savolga men javob berganman deb turib bingo deb o'tib ketamiz. Xunuk so'zlar aytilmaydi. Ijtimoiy hissiy rivojlanishda siz hamisha birovlarni o'rniga qo'ya olishingiz shart. O'zgalarni tushuna olishingiz shart. O'shanda o'quvchilar bilan mana bu hamkorlik, yurakdan chiqqan so'zlar yurakka tutashib, birlashib, o'shanda sizni eshitgisi keladigan o'quvchilar paydo bo'ladi. Boshlandi. Men haqimda savol. Men oilada katta farzandman, 4 qiz, 2 o'g'ilmiz. Nechta farzand? Men 70-yilman, 3 ta farzandim bor. 3 ta qizim bor. Birisimiz ekan. Ha, tabriklayman. Nima qizi yo'qlar, alam qilsin. Muqoliyman, Dang'ara tumanida tug'ilganman. Bitta savol beraymi? Uzrki, yangitta bunday o'yin o'ynadi-yu, ana shunda Armonni ham qo'shib ketmadingiz-da. Shuni aytmoqchi. Men qani dadam rahmatli tirik bo'lsalar degan joylarim bo'ladi. Armon degan joylar. Ana shu menda onam aytdi, shuning uchun o'tirmoqchi bo'ldim-u. Boringizga shukur. O'sha armonlar Allohning ishi-ku, Allohga taslim-ku. Ha, endi kimdir yerda, kimdir kelib borishi naqd-ku. Shuning uchun har kuningiz, har daqiqangizda yaxshilikka ulgib qoling. Shu kayfiyatga tushasizmi? Shu kayfiyatni meni dugonam emas. O'zimni qitiqlab bo'lsa ham, o'zimni o'zim kuldirishga harakat qilaman.